Assalomu alaykum, qadrdonlar. Mana bu videoni ko'ringlarki. Get started. Yeah. Woo! That's 5,000. Awesome training day, guys. Side camera. How did I do? We're good? We're good? Let's call it. Xo'p, sportsmen qadrdonlar, nima deb o'ylaysizlar? 5000 ta bittada shu mumkinmi, rostmi yo montajmikin? Izohlarda o'z fikrlaringni qoldirib o'tinglar, kommentariyani kutaman. Menimcha, rostdan ham qildi deb o'ylayman. Sizlardan qanaqa fikr? Kutaman fikringlarni. Shu 5000 talik rost bo'lsa, xudo xohlasa, biz ham 2000 tani bajaramiz. Bilasizlar, challengeimiz bor, harakatdamiz. Shu 2000 tani inshaalloh biz ham ko'rsatamiz, xudo xohlasa.